mercimek çorbası yani yasmiq çorbası o'zbekchasi ruschasi chichevichniy sup. Bizga buning uchun kerak bo'ladigan mahsulotlarimiz 1 kilo mercimek. Endi kartoshkamizni ham xuddi shu qirg'ichdan chiqaramiz. Qozonlarini bizga hadiya qilgan Pimak Uz firmasiga o'zimizni minnatdorchiligimizni bildiramiz. Aziz do'stlar, mana mercimegimizni 5 daqiqa qovurib oldik. Daryoda sabzavotli bilan mazasiga baho beramiz. Bismillah. Azgina limon suv qo'yamizdi. Ayniqsa shamollagan paytda tavsiya qilinadi, immunitetni ko'taradi. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Aziz do'stlar, Ali O'zbek kanaliga xush kelibsizlar. Yana bir bor ko'rishib turganimizdan juda ham xursandman. Bugun sizlar bilan birga Turkiyaning eng mashhur sho'rvalaridan biri bo'lgan mercimek chorbasi, ya'ni yasmiq chorbasi, o'zbekchasi ruschasi chichevichniy sup. Shuni birga tayyorlab ko'rsatib beraman. Juda ham ko'p muxlislarimiz so'ragandi, mercimek chorbasini qanaqa qilasizlar, o'shani ko'rsatib bering deb. Shuning uchun bugun birgalikda tayyorlashga qaror qildim. Bizga buning uchun kerak bo'ladigan mahsulotlarimiz 1 kilo mercimek ya'ni yasmiq, 2 dona kartoshkamiz bor, 2 ta sabzimiz bor, sariyog' bor. Asosan mahsulotlarimiz shu. Ishimizni mana shu sabzilarni qirg'ichdan o'tkazishdan boshlaymiz. Sabzimizni qirg'ichdan chiqarib oldik. Endi kartoshkamizni ham xuddi shu qirg'ichdan chiqaramiz. Bir dona kartoshka yetarli ekan. Xo'sh. Xo'p, aziz do'stlar, mana sabzimiz bilan kartoshkamizni qirg'ichdan chiqarib oldik. Endi bularni sariyog'da qovurishimiz kerak. Buning uchun bizga qozon kerak bo'ladi. Shu Evren qozonlarini bizga hadiya qilgan Pimak Uz firmasiga o'zimizni minnatdorchiligimizni bildiramiz. Do'stlarimiz bizga shunaqa hadiya jo'natishdi. Rahmat, Alloh rozi bo'lsin. Qozonimiz qizidi. 100 gram sariyog'imiz bor. 100 gram sariyog'ni eritib olamiz ichida. Hop, sariyog'imizni eritib oldik. Endi sariyog'da shu kartoshka bilan sabzini
sal o'ldirib olamiz. Shunaqa kuyib ketmasligi kerak. Salgina o'ldirib olganimiz o'zi yetarli. Hop, kartoshkamiz bilan sabzini o'rta olovda aryoda qovurib oldik. Endi buning ustiga merjimegimizni ilova qilamiz, solamiz. Merjimekni ham beş daqiqaga qovuramiz sabzavotlar bilan birga. Aziz do'stlar, mana merjimegimizni 5 daqiqa qovurib oldik sariyoda sabzavotlar bilan. Endi bunga suv qo'shilgan bo'ladi. Yo'da 1,5 litr suvimiz bor. Biz o'pishi 3 litr suv ishlatamiz. Juda ham chiroyli ko'rinishda bo'ldi, alhamdulillah. Endi suvimiz qaynaguncha qopqog'ini bekitib qo'yamiz. Qaynashib ketamiz. Xo'p, marjimagimiz 1,5 soatdan beri qaynab yotibdi. Marjimak mana ezilib, mana shu holatga keldi. Hozir tuzini qo'shamiz. Tabga qarab. Suv kamayganda suv ilova qilib turdim, suv qo'shib turdim. Ora-orada taxta qoshiq bilan aralashtirib turdim. Ezilib mana mana shunaqa kashik ko'rinishiga keldi. Hozir agar yana ham mayda bo'lishini xohlasangiz, blender bilan anaqa qorsa bo'ladi, yana ezvorsa bo'ladi. Merjimegimizni merjimek juda ham vitaminlarga, yodlarga boy, bir inson uchun juda ham foydali. Buning ichida temir, foliy kislotasi bor. Gemoglobinni past odamlar uchun tavsiya qilinadi. Albatta uyda pishirib iste'mol qilinglar. Immunitet oshiradi, ayniqsa bu qish kunlarida immunitet oshirish uchun albatta merjimek sho'rvasini uyda pishirib ichishingizni tavsiya qilaman. Aziz do'stlar, marjimak sho'rvamiz tayyor. Endi mazasiga baho beramiz. Bismillah. Azgina limon suqoramizdi. Ayniqsa shamollagan paytda tavsiya qilinadi, immunitetni ko'taradi, gemoglobinni oshiradi. Hop. Ichida juda ham ko'p temir, foliy kislota, foydali minerallar, vitaminlar juda ham ko'p.
Juda ham mazali bo'pti. Albatta marjmak sho'rvasini uylarda ko'rishingizni tavsiya qilaman. Hozir juda ham ko'payib ketgan magazinlardan topsangiz bo'ladi. Nima qildik? Marjmakni yuvdik. Faqat sariyoda sabzi bilan kartoshkani yumshatib turib, marjmakni ham qo'shib, suv bilan qaynatdik. Tuz bilan, agar xohlasangiz, ozgina qora murch bilan ichsangiz bo'ladi. Yoniga suxari bersangiz ham bo'ladi. Mazasi juda ham ajoyib. Mazasidan ham tashqari foydaliligi ichida juda ham kletchatkalarga boyligi bilan ajralib turadi bu sho'rva. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Yana uchrashguncha xayr. Agar marjmak sho'rvasini qilishga erinadigan yoki sharoiti bo'lmaganlar bo'lsa, albatta Adana kebab restoranida hammalarni kutib qolamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Rahmat.